Bismillahirrahmanirrahim. Akalar. Barchaga assalomu alaykum. Bugungi kun xayrli bo'lsin biz do'stlar. Namangandan barchaga salom yo'llaymiz. Jigarlarim bugun chiqarilishga xudo xolasa fazlidan tormizi kuchliklardan biz boshladik akalar. Bittadan balki bosib qo'yaramiz. Fazliddinni kutgan akalarim uchun bugungi chiqarilishga xudo xolasa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum assalom jigar. Tinchmisiz? Ha, rahmat. Qani, shu sizga. Bismillahirrahmanirrahim. Turdingiz. Ha. Charchadingiz. Xudo xolasa, boshladik-da yana. O'tli sinovdan o'tdi. Ha. Xudo xolasa aka, chiqarilishlarni kuchlisdan qilamiz-da aka. Inshaalloh. Bugungi chiqarilishga nimalar bor do'stim? Bir Xudo xolasa aka, bugunga bitta bishtimiz bor. Uchashar. Ha, uchasharli bishtimiz bor bugunga. Mhm. Ha, ikkita krasavchi yaxshi to'ylarimiz bor aka. El so'ragan. Toylardan ham bor. Elga yoqadigan. Xullas, sandiqda bor. Xudo xolasa aka, bu safar podvoldan olib chiqdik. Aka. Ha, sepga sig'may ketyapti. Xudo xolasa aka, ikkita toy bor aka. Bunisi bishta. Ha, bishta olib keldik aka. Xudo xolasa uyda aka 7ta 8ta chiqaradigan nimalarimiz bor aka. Yeb ichishlari. Ha, sinovda. Ha, endi aka, bizda shunday narsa. Men o'zimni haligi planim bo'yicha ish qilib, nima qilaman aka endi? İlojim boricha aka olib kelgan otimni ashi o'zimizga o'xshagan klientlar so'rab kelsa, men ham Qirg'izistonga borsam, uyida sinalgan, minilgan, yaxshi narsalarni olish harakatini qilaman-da sizlarga. Ishonchingizga qolmaydiganda. Ha, men o'zim tarbiya qilib aka, o'zimni mehnatimni otga sarflab, keyin elga ko'rsatyapman aka. O'shaning uchun juda biznikini vaqti o'tib ketyapti aka. Men o'zim Abdushyo otni uyda olib kelib, mehnatini qilib, tarbiyasini qilyapman aka. Xudo xolasa aka, berganda uyaltirmasin. Mehnatimiz oldimizga qaytsa, Alloh nasib qilsa aka, egalariga yetkizdiramiz. İnşallah. Buni ham aka, do'stim bir elga birinchi va uch yasharli bishtinni. Buni paklichkasini aka Rainbow deb qo'ydim. Rainbow. Ha, bir shunday Rainbow degan ot sotganman-da aka. Vijdonlari, qoshqovoqlari shunday edi. Jonivor qoqbosh ekan. Ha, oldilari, bo'ynining uzunliklari aka. Keyin buni zotiga keladigan bo'lsa aka, qirg'iz yilqi. Qirg'iz yilqini kattalaridan. Bo'yi ham 1.60 plus aka. 60 usti. Ha, 60 usti aka. Biroq dedilar aka na farzi. Ha, aka jilovlarni aka o'zim to'g'risi mehnat bo'ldi. Mehnat bo'ldi, qo'l bola aka. Sayapkari sinovdan o'tdi. Ha. Xudo xolasa Alloh nasib qilsa aka bu ishlaydigan narsa. Islomaga buni qilsa bo'ladimi fazladan? Buni men olib kelib, mana chiqarilishda kam bo'lyapman-da aka, ko'rsayapsiz. Men yaxshi narsalarni aka uloqda sotyapman ko'proq. Olib borib shunday sotib orani ochib qilyapman-da aka. Mana hammani torg'izi yollidi aka. Bori bor yo'q. Bori bor bo'ldi, yo'q yo'q bo'ldi. Endi Xudo xolasa aka, men shunday otlarni olib kelaman aka. Endi poliyada gaplashilaveradi. Uloq, qirg'izchasiga aytganda poliyada chechiladi. Uloqda gaplashaveramiz aka. Chunki men olib kelgan narsalarimdan uyalmaydigan darajada bo'laman aka, mendan olgan odam ham maza qilib uloq chopib, ana shunda ko'nglini yoriq qilib, uloq qanday endi degan narsa bo'lmaydi. Gumon bo'lmaydi inshaalloh. Islom aka, uch yashar narsani uloqqa choptirdingmi deyishi mumkin, lekin men buni uloqqa soldim aka, takki uloqqa. O'yin uloqqa. Ha, to'pga borishi ham, qochishi ham o'ta zo'r. Prosta to'g'mi? Ha, kam bostirilganda aka, mingichlari ham endi bo'ldi-da bunichi. Lekin Xudo xolasa aka, ko'ngildagidek. Inshaalloh umid qil ushlasa bo'ladi. Oyoqlarida ishiga pishig, anaqa narsa yo'q, yeb ichishlari o'ta zo'r. Sinovdan o'tdi. Ha, yeb ichishlari ham hamma yo'q zo'r. Xarakter yaxshi ekan farzi. Xarakterlari hamma yo'g'i odamga do'st aka bu. Xudo xolasa o'ta yuvosh. Hozir tushib ham ko'rsatib beraman aka buni yuvoshliklarini. Jonivor 65 usti bo'ladimi inshaalloh oyoqqa yetsa. Xudo xolasa aka, men ham shunday plandaman. Xudo xolasa 65 dan kam bo'lmasa kerak menimcha. Hozir ham 60 usti, 60 plus aka hozirgi holati. To'qligi yaxshi ekan yuragini. Yo'q, vaqti zo'r aka. Mana taqaga berishlari ham oyog'ini. Lekin mana taqalangan aka. Orqa oyoqlarini ham mana ko'ringda aka. Jonivor. Tak, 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 tak. Ey, san. Yuvoshligiga o'ta gap yo'q.
Aka bir mana garantiya. Yedishtiga garantiya. Aka kol pistni ko'ringda aka. Jonivor formasi kelgan ekan. Formalari hamma yo'g'i joyida. Buni olgan odam inshaalloh kuymaydi fazlida. Sizga aytaman aka doim men qorniga, qovurg'asiga qarab ot olish harakatini qilamanda. Ustuni mahkam bo'lish kerakdi. Ustida misol yugurganingizda ham aka mustahkam ketasiz aka, usti boradi. Mana akalar. Hozirdan shuni 4-3 ga kelgan desa bo'ladimi? Aka, bu endi hali aytadi-yu. Men fukusimdagidek narsani aytadigan bo'lsam dedi-yu. Oldi kelgan orqasi kelganida aka shu. Mana akalar. Do'stim buni o'ziga mos bo'lsin narxi fazlidan. Aka, buni ustiga chiqib aytayina. Ko'tarib olmaysiz narxini. Ha? Ustida ko'tarilib ketmaydi. Endi toza havoda yaxshi aytamanmi deymanda aka. Mayli do'stim. Bir jigarlarga tushadigan bo'lsam fazlidan. Aka, buni narxini yaqini 2600 dollar aytaman. 2600 dollar. 2600 dollar. Lekin men o'zim olaman deb so'raganimda ham bu otni 2600 dollar deb aytganda aka. Surishadigan yerini surishib, qiladigan mehnatini qilib, men o'zim olib aka. Ashyo pulga halolladigan qildimda aka buni. Oz bo'lsin, barakali bo'lsin, ha do'st. Jonivor, jonivor. Jilova kepti, hozirdan jilova. Sulom aka ham shundaqami? Ha? Galaga qo'qsangiz ham. Galaga deng irg'ib-irg'ib borar aka. Ko'zimni oldimda ko'rib o'zim to'g'ri pastdan turib tomosha qildim. Qamchidan o'ta qo'qadi aka. Jonivor. Kelishiladi narxida xudo xolasa hozirdan. Narxini kelishtirib beramiz aka. Toylarga o'tdikmi? Ha, toylarga o'tamiz. Polvonni bitta chop keting bir. Xolasa aka buni. Razgovnikka ko'raylik. Ketdi aka. Aka, buni mana yoshini ham bitta ko'rib qo'y aka. Hali aka buni tishlari ham bir nimaga rostlanmagan hali. Mana yonboshlarini ko'ringda. Endi 1 yashar. Yoshiga to'ldi. Endi 1 yashar. Yo sentyabrda yo mana shu oktyabr oyida 1 yasharga endi to'ldi aka. Buni Islom aka liboy odamga yuyolmay beradiganda aka. Buni musofirdagi akalarimiz juda ko'p so'radi. Mana shu o'zimizdan ko'p so'radi, buni bermadim aka. Men balandroq narxda aytib turardim. Hozir qo'yiladigan narxi bunaqa narx qo'yilmaydi. Ochig'i men o'zim ular so'rasa 1,5 ming dollar deb turib oldim aka. Buni sababi men ot sinamadim hali yeb ichishlarini. Uyimda aka mana 10 kun turdi aka. Sinovdan o'tdi. Xudo xolasa aka mana to'ki ham zo'r. Yeb ichishlari o'ta zo'r aka. Jonivor. Ichib bor hozir. Aka 1.45. 1.45. 1.45. Xudo xolasa. Jonivor 4-inchisi kelgan. Bo'ynining uzunliklariga bir e'tibor beringda, Islom aka. Bo'ynining uzunligi. Ha, mana quloqlari. Yuqa quloqda aka. Oyoqlarda defekt, defekt yo'q alinaqa. Toza ham tuyoqlari fazlidan. Tuyoqlari ham toza. Tuyog'idan yuguradigan ot ko'rishib turibdi. Men bir misolni elga beradigan bo'lsam, o'zimga olganday tanlayman. Bo'ldi shu ot uyimda qoldi degan planda olaman aka men. Keyin birovga beraman, uyalmayman. Islom aka, men bitta narsa mana elga misol kerak bo'lsa bitta mashinani puliga ham otlarni sotyapmiz. Yaxshi pullarga otlarni sotdik. Mashkullarni men kutib turgandimda, Islom aka. Bu misol elda oldiga chiqib gapirish ham oson emasda. Navs qilib aka, bergan otlarim vazvarat deb sotgan otlarimni rahmatini eshitdim aka. Padarkalarni oldim aka. Barakotli bo'lsa. Mana haligi aytgan Iskandar degan otimni vazvaratim bilan sotganman, esingizda bo'lsa. Telefon qildi, rahmatini aytdi, syomkalari keldi aka. Marra qilgan. Xursand qildim. Ha. Snayper ketdi, snayper toy tuyalarga tashab yuribdi aka. Mashalloh. Navoiyda. Bobur akamizga berganmiz uni. Ko'rsaymasa. Ha, hamma berganki otlarimda aka rahmatini eshitdim. Birorta xudoga shukr, birortasi vazorat olib uyimga kelmadi aka. Ha, ilohim. Ha, xudoyimni berganida aka shuchi. Shunda. Agar ikkitasi qaytib kelsa, ha, go'shtni puliga sotasiz aka, qaytib kelgan narsa baribir aka buzildi hisob. Shunda, shunda. Fazlidan ilohim unaqa kun bo'lmasin. Ha. Kim nima niyatda olsa ilohim niyatdan ziyodasiga yetsin deb fazlidan. Musofirda yurgan akalarim juda ko'p so'radi aka. Endi bundan bag'a aka ikkita toy qo'shib chiqaraman asha akalar uchun. Chunki ular qaytyapmiz uka, bizni cho'ntak to'ldi dedi-da ko'pi. O'shalarga xudo xolasa aka toylarim bor. Inshaalloh. Yaxshi toylardan, ha, toylardan xudo xolasa zo'rlarni olib kelib beraman. Mana chiqardi. Usti ham polvon ekan. Ha, hamma yo'g'i joyida aka mana. Qarchig'aylari, egar-tegar o'rnamaydi boshqa. Do'stim bir. Asha musofirdagi akalarimga tushadigan bo'lsa narxi fazlidan.
Aka, bunun narxini 1350 dollar aytaman. 1350. 1350 dollar. Bu kelgan kuni, olib kelgan kunim glavniyga qo'ydim. Ko'zingiz tushgan bo'lsa. Qo'ysam telefon qilishdi, buni aka Xorazmga 1400 dollarga savdo qilishgan. 1.5 ming desam 1400 dollarga. Savdo qilishdi aka, ozgina kelisha olmadi. Kimga aytdim aka, bir 10 kun yeb ichirib, yemga o'rgatib beray dedim. Yem ham yemagan ekan da. Sinovdan o'tkazibdi. Sinovdan o'tdi. Endi buni bahosi aka. Meni ideyamga tushdi, yeb ichish ham yo'q. Men bersam, men uchun endi halolda bu aka. Inshaalloh. Men buni narxini aka 1350 dollar qo'yaman. Kelishtiraman. Kelishtiraman. Lekin men bozorga olib chiqqanda men buni so'raganimda 1.5 ming dollar deb turib oldi-da aka. Ozmozam tushib bermadi. Endi bilavering aka buni. Mana jigarlar. Xudo xolasa puliga arziydi-da, fazlida. Xudo xolasa arziydi. Shulagan odam kuydirmaydi. Xudo xolasa aka. Ikkinchisiga qanaqasi bor? Ikkinchisiga ham aka bir o'zgacha angliyachanga o'xshagan bir qo'rg'ali, qo'rg'ali toy chiqaramiz. Yo'q, qirg'iz yilqi. Qirg'iz yilqi? Ha, bu ham Novaya Qirg'izistonga aka bu ham. Kelgan joyda Bishkekdan kelgan ekan bular. Jonivorda sifat bari bor ekan Fazliddin, ko'rsangiz. Xudo xolasa. Xullas o'sha gap, yedi ishdi bariga kafolat. Yedi ishdi aka, hamma yo'g'i xudo xolasa uyaltirmaymiz inshaalloh. Uyimda yeb turgan joyidan aka olib chiqib ketishadi otdik. Mana akalarim. Bugun chiqarilishga ikkinchisiga akalar yoshi 1 yashar, balandligi 1.45, nomini Dubay deb Fazliddin nomladi. Xudo xolasa narxini menimcha yo'lida aytdi akalar 1350 dollar. Albatta kam bo'ladi Fazliddin. Uchinchisiga o'tdik do'stim. Qarg'a keldi, kus keldi deydi aka. Yo'q, kus keldi. Fazliddin. Go'zal jonivor, go'zal. Tamam aka. Boyka keldi, boyka. Boyka. Orqalarini ham bir ko'ringda aka. Bari bor ekan. Ha. Dumu shunaqa ekan. Tamam aka. Ha, olgan odamda sal neto olingan ekan. Endi bu aka buni sabablari bor. Endi uni aytadiganman. Buncha yaxshi ketadi inshaalloh. U o'sib ketadi, bir qayta zo'roq bo'ladi. Bu dadil ekan, Fazliddin ko'rsin. Ha, dadil aka. Go'shti yaxshida buni. Qo'sh qovurg'i deydi-yu. Ha. Kallasi ham boshqacha ekanmi? Kallalari ham aka. Bo'sh ekan da jonim. Angliyachanga tortganda. Kallalari bo'ynida, bo'ynilari angliyachan qolib bor desinmi? Shunaqa. Tuyoqlarchi faslida. Buni tuyoqlarini ham bir e'tibor bering aka. Tuyoqlari ham oqaralashgan bilan qalinda. Jonivor haqiqatda qovurg'a zo'r ekan. Ha, qovurg'a o'ta zo'r. Qornlari ham ekan da jonivor. Yebichlari ham. Islom aka, xudo xolasa juda ko'pchilik aytyapti, mana bozorda olganda ham Fazliddin mana toy bilan ishlab turibsizga ancha ahliz yetib qoldi. Toy tanlab bering deyaptida aka. Bahorda bitta akamizga mana shu o'zim 5 million 700 mingga bahorda bozordan bir toy tanlab berdim. O'tgan safar o'zim aka ashini 9 million 300 mingga oldim. Olib, ha, videoga chiqishga ham ismat qilmadi aka, bir mehmon keldi Bahodan. O'sha akamizga berdik ozgina foydasiga biz. Yaxshi narsa baribir, doim pulda Fazliddin. Keyin aka mana yoshini ham ko'rib qo'yingda aka. Mana aka. Yoshiga pasht to'lmaganimda aka. Pasht qulundi hisobida. Kechkidan. Kechki aka. Dubaydan balallik qiladi Fazliddin? Yo'q, Dubay bilan bir xil aka. Jicha go'sht ko'proq. Bu ham 1.45 atrofidagi narsada aka. Jonivor polvor aka. 1.40 de 40 plusda aka. Misol 45 desak, to'g'risi men metrapga mana desam bular turib bermas ekanda aka metrda o'lchagan. Endi o'zimda ham deb metga qilib qo'ygan joylarim bor, shularga olib kiramanda, ko'rib, unga qarab turib elga aytamanda aka. Yedishda aka yemgurgatib qo'ydim. 1 kilo makkani nimasiga bir ishpiyola 1 kilo 700, 2 kiloga yetmagandan yem beryapti aka. Bir dona qoldirmaydi. Zakon urgan. Yo'q, sovuqda o'zi ozgina yem yedirish kerak. Xudo xolasa aka, yedirish kerak. Xudo xolasa endi bularni ham yopqi olaman. Men bilasiz, kichkina toylarni ham yopqi olaman. Misol biz sotadigan odam bizniki tirikchilikda kelgan odamga to'g'risi sifat bilan ko'rsatishimiz kerak. Mana akalar. Xudo xolasa sifat bari bor ekan Fazliddin. Inshaalloh. Kam yo'q ekan jonivor. Alloh nasib qilsa aka, bundan bag'a ko'rsatuvlarimiz ko'p bo'ladi inshaalloh. Islom aka shunday ish qilamiz. Bir ota ekan-da. Ha. Shunday ish qilamiz aka endi bundan bag'a.
Siyomkalarını kılıp sizge taşlayımız ya bir nima kılamız. Uloqqa borib oldin solamız. Kelgan mehmonga ham uloqqa solib beramiz aka otimizni. İnşallah. Özümüzde maşina var da. Astafkalar için o barıp, ulak o barıp, mehman mülüm mülüm aşıda özü halası minip görüp saladı. Köngül tok kılıp. Köngül tok kılıp. Eke huda olası, üyde yana bir sandıkta özgeçen erseler var. Küşlülere. Öte küşlülere var. Bitti evet. Paltaraşka tayım geliyor yaptı ki, Allah nasipse bugün kirip geliyordu. Boyu 1.65, hala çişini buzuma gelin. Mingendeki odan çürük koyadı. Canı var. Öte tez. Dostum, namını ne deyip koyayım bunu? Şu ake bunu boyke deyip koydum ake. Boyke. Boyke. He? Boyke deyip soru çağırdı. Boyke okşaydı da ake. Ha? Canı var, uçkar gene mi uçaydı? Boyke'nin arkını hazırladın. Dubai dakika bir cengil kılaytınca dostum. Bunun arkına... Kuzgün os bulsun. Bunun arkına ake 1.300 dolar koyalım. 1.300 dolar. 1.300 dolar. İslam ake bozarda sonra sen gizem ake maşta oydu misal için 16 milyon, 17 milyon kemi var dedi de. Koşkavaları, közpözde akıyor, oyaklarda aksak, başka yok, yebiç, sınalgen. Misal, teyyer bana Özbekistan'daki nerse de ki. Misal, İnşallah. Ana atım keledi, mana atım keledi, kütümeydi. Men de şunday nime, men atımge işen genimden daim, dastak keler şunday kılaman. Eke, 100 dolar zakalat taşayın, ot boradı, pulun ot görüp, ya taydı görüp, pulunu sana şopurdan biri orası diye biremen de. Güldürüşü yok diye. 70-80% aldın ot boradı, pul da sana oradaki. Ben hakelerim. Köngül tokkıl oradaki onusu ki. Hıda olası, halalı edip hareket hakeler. Ekranda Fazlı'nın nomerleri bugün çıkarılış. Naman gavlu ayeti. Norun tümen tödekşil oğudan Fazlı'ndan böyle hakelerim. Köp tutturduk hem. Hıda olası bir yok otlu sınavdan, toylu bari sınavdan uyttu. İnşallah. Hıda olası. Bir yok bosa öğrenmiz hakelerim. Lohsiz'e ucu boşlandı Fazlı'dan. Lohsiz'in boşlandaki. Yok ikileniş yok. Fakat hali ilgi yok adı gen. Zor narsalarda hep gelemek. İnşallah. Dolayısıyla ıltay bıltay şıltay ne kadar toylardı ümumen ot diyem ne manem hep girmeyim ben. Bor borçı kurstemiz borçı ekemiz. Zorunu hep gelemen ki zorunu zor buldu sen orada ki. İnşallah. Bu da olası. Yaşşı narsa doyum. Hakeler. Sile bilen kemiğin esin 11 ki videodaki hata kemçülük için parçayla uzun sonra hem bugün çıkarılışımız fazladan yakuladık hakelerim. Üçüncüsü ge namı boy hakeler. Valarlı gibi bırakarak plus. Yaşı bir yaşar değilik. Yedişti bari kafalat narx hakelerim. Ucu bozor narx başdı. 1.300 dolar böyle. Parçak olmadı dostlar. Kelgüsü de kuruş günce. Hayır dostlar.